yorlig'ing kim jon bilan men xasta turmen zorangan xasta jonlar rishtasi dim turmagar bir torangan evrulur boshing'a yu gohi yuzingga yuz qo'yar bu jihatdan ot emish gulpech ugah gulzor angar bir chaman tur sahni kim bo'lg'ay binafsha sarbasar tegrasi gulzordir kim bo'lmag'ay bir xor angar yog'lig'ing to kim yuzu ko'zingga tegmish bordurur yuz meningdek zor yuz ming men kibi bemor angar ey ko'ngil yuz pora qilsa yor tig'i g'am yema lutf etib gar bog'lar o'lsa yorlig'ingni yoranga ko'nglim istar yorlig'ingni balki andin bir nasim yetsa boburg'a erur jon birla minnatdor angar. Thank you.